bizdeki Matiz avtomobili geldi. Bunda ya 7D variant koyulgan. 7D. Moshni LED qo'yganlar bilan ham mana shu narsa har doim tushuntiramiz. Nastroykalar to'g'ri bo'lmasa, baribir yaxshi yoritmaydi. Yaxshi yoritmaganda muammo qilib kelishdi. 7 dan shunaqa qo'yib qo'ysanglar ham, abishlamchiga o'xshab yoritmaydi buni. Mana effekti umuman yo'q. Ya 6 ni yaxshi nastroyka qilingani bundan ancha-muncha yaxshi yoritadi. Nastroykani ko'ringlar. Tepa pas bosibdi. Keyin dalni harakatni ko'rasizlar hozir. Ham dalni harakat. Mana nima o'zgaryapti dalni harakatda? Ama tu brizni qo'shilyapti, tek brizni dalni. Hamilton effekti qani, Hamilton effekti ham yo'q. Endi tayyor bo'lgan holatdan ko'rasizlar. Mana tayyor bo'ldi bizani Y7 nastroykamiz. Farqini o'zingiz uchun ko'ra olishingiz mumkin. Y7 qo'ydim bo'ldi degani emas, nastroyka qilmasanglar foydasi yo'q. Qanaqa katta linza qo'ysanglar ham. Mana palasalar. Mashinamizda tepali turibdi, ammo yo pastli, shuning uchun bu yo baland ko'rinmoqda. Atak bu pastli hozir. Nariyo pastli, biz tepali turibmiz mana yorchi. Palasa, Hamilton effektlar, boya mana shu Hamiltonlar yo'q edi. Idalnini ko'ringlar. Palasa tepasiga tushyapti idalni. Boya bittasi pastda, bittasi tepada edi, i mana istagancha. Hozirda ham tumanki bez linza bo'lgani uchun buni biz qo'ymaganmiz. Azgina mana bu yerda bez paradga qilib turibdi. Atak bu hozir o'chirish iloji yo'q ekan. Mana bu yerda ham istagancha tiniq ko'rinardi. Xolis yoritish zo'r bo'ldi. Bemalol ustunovka nastroyka xizmatiga ham kelasizlar. Mana masalan bor effektini qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. O'zi xudo xolisi bu yerda Y7 ni 100% effektida foydalanadi. Okamiz mana gabarit kengligi. Bemalol kelasizlar, sizlarni S-tuningni kutib qolamiz.